Fakt 24 dasturi orqali muhim mavzular sharhida davom etamiz. Shu kunlarda turli internet nashrlarida soxta pul yasash va uni muomalaga kiritgan shaxslar haqidagi turli xabarlar tarqaldi va bu fuqarolar orasida qizg'in muhokamalarga ham sabab bo'lmoqda. Bu xabarlar tasdiqlandi va mutaxassislar tomonidan aholi e'tiborli bo'lishlari haqida ogohlantirildi. Mutaxassislar ku soxta pulni haqiqiysidan ajratibdi, biroq hamma birdek buning uddasidan chiqa olmaydi. Xo'sh, oddiy aholi bu jarayonda nimalarga e'tibor qaratishi lozim? Hozirgi lavhamiz orqali mazkur savollarga javob topishingiz mumkin bo'ladi. İctimai tarmoqlarda tarqalgan xabarlarga ko'ra, soxta 100 ming so'mlik pullar firibgarlar tomonidan qalbakilashtirilgan va muomalaga kiritilgan. Xo'sh, bunday tovlamachilarga duch kelganda chuv chumaslik uchun nimalarga e'tibor qilish, asl kupyuralarni qalbakisidan qanday ajratib olish mumkin? Biz ushbu savollar bilan mutaxassislarga yuzlanganimizda ular yaxshilab qarang va tekshirib ko'ring deb tavsiya berishdi. Birinchi o'rinda pulning qog'oziga e'tibor berish kerak. Uning qalbakisidan ko'ra yuqoroq bo'ladi qog'oz. Hamda pulning old tomoni chap yon qismi tepa qismida o'zgaruvchan bo'yoqlar bilan tushirilgan 100 ming soni mavjud. Buni yorug'likning har xil burchaklari ostida qaralganda pushti rangdan tilla rangacha, sarg'ish rangacha o'zgaruvchan bo'ladi. Hamda pulning yana old tomonidan qaralganda o'ng tomonida Mirzo Ulug'bek haykalining bosh qismining tasviri tushirilgan bo'ladi. Haqiqiysiga qaraganda u qog'ozning ichida ekanligi ajralib turadi. Qalbakisini yorug'likka qaratib tushirib qaralganda rasm yoki bu tasvir umuman bo'lmaydi yoki bo'lgan taqdirda ham qog'ozning ustida ekanligi ajralib turadi. Bundan tashqari kupyuralarda ko'zi ojiz odamlar ham qo'li bilan his etishga yordam beruvchi qabariqlar borki, ularni qo'l orqali paypaslab bilsa bo'ladi. Pastki tomonida 100 ming soni mavjud. U sonni qo'l bilan ushlab ko'rilganda u g'adir-budur bo'ladi. Demak, oddiy qalbakilashtirilganda barmoq bilan tekshirib qaralganda silliq bo'ladi, tekis bo'ladi. Ba'zida fuqarolarning befarqligi tufayli firibgarlarning ishi yurishadi. Ayniqsa uy joy oldi sotisida yirik savdo bilan shug'ullanganda ham soxtalashtirilgan AQSh valyutalari uchrab turibdi. Toshkent viloyatidan bir fuqaro ariza bilan murojaat qildi. Uy oldi sotdi shartnomasi bilan uy sotgan. Demak, uy sotgan vaqtida pulning orasiga shu 100 dollarlik qalbaki pullar solgandan keyin u bankka borgandan keyin bankda unga shubha tug'dirilganligi sababli demak, ariza bilan murojaat qilgan. Shundan so'ng biz tadqiqot o'tkazdik va haqiqatdan ham orasida 3 dona qalbakilashtirilgan 100 AQSh dollari kupyurasi mavjud ekanligini tasdiqlab taqdim etdik. Shu o'rinda qayd etish kerakki, Jinoyat kodeksining 176-moddasiga ko'ra qalbaki banknotlar, metal tangalar, aksiz markalar, shuningdek qimmatli qog'ozlar yasash yoki ularni o'tkazish holatlari aniqlansa, 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanishi belgilab qo'yilgan. Demak, qilmishga yarasha jazo muqarrar.